Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, yurtdoshlar, avvalambo ko'rishib turganimizdan bog'atda xursandman. Bizni qo'llab-quvvatlayotgan jamiki musofir yurtda ishlab yurgan vatandoshlarimiz, Tojikistonning birodarlarimiz va O'zbekistondagi vatandoshlarimiz barcha-barchalaringa kattadan-katta rahmat deb qolamiz. Vatandoshlar, albatta bu ajoyib xushxabarni kerakli odamlarga podelitsa qilib qo'yishingizni so'rardim va birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Albatta Telegram kanalimiz silkasiga o'tib obuna bo'ling birinchi kommentariyada va o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarni bersangiz, biz qo'ldan kelgancha Telegram kanalimizda javob berishga harakat qilamiz. Kanalni obunasi ko'rayotganlar albatta obuna bo'lishni unutmang. Va Tojikiston Xo'jand, Dushanbe, Kolyob va Tojikistonli birodarlarimizga Rossiyadan arzon avia chiptalar bor. Ushbu yuqoridagi avia kassamiz telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib xarid qilib olishingiz mumkin va o'zbekistonlik vatandoshlarimizga ham Rossiyaning barcha shaharlaridan O'zbekistonga va O'zbekistondan Rossiyaning barcha shaharlariga arzon avia chiptalarini xarid qilib olishingiz mumkin. Yuqoridagi ekranda avia kassamiz nomeri. Kanalga albatta obuna bo'lishni unutmang vatandoshlar. Yurtdoshlar, ko'pchilikning xabari bor, 15 yanvardan O'zbekistonda O'zbekistonga kirib kelgan barcha xorijiy davlatlarning qayerdan bo'lmasin O'zbekistonga kirib kelgan vatandoshlarimiz 5 AQSh dollaridan to'lab koronavirusga test topshirayotgandi. Bugun sizlarga bir xushxabarni aytmoqchiman. Uje ertadan 25 yanvardan boshlab xorij davlatdan O'zbekistonni qaysi aeroportiga bo'lsa ham kirib kelgan vatandoshlarimiz test topshirmaydi. Ushbu test imini 25 yanvardan atmin bo'ldi. Videoni kerakli joylarga podelitsa qilib qo'yamiz. Avval xabar berganimizdek, O'zbekistondagi barcha xalqaro aeroportlarning uchib kelish zallarida tashkil etiladigan ekspress test punktlarida ekspress test topshirish O'zbekiston Markaziy banki kursi bo'yicha so'm ekvivalentida 5 AQSh dollar miqdorida belgilangan edi. Respublikaning maxsus komissiyasining qarori bilan 2022 yil 25 yanvardan xorijiy davlatlarning O'zbekistonga tashrif beruvchilarining kamida 48 soat oldingi topshirilgan manfiy natijali PCR test natijasi bo'lsa kifoya O'zbekistonga kirishga ruxsat etiladi. Aeroportlar, temir yo'l vokzallari va avtomobil piyodalar o'tkazish chegara punktlari ekspress antigen test topshirish talabi bekor qilindi. Xullas, o'sha Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan 2022 yil 25 yanvardan uje ertadan xorijiy davlatlardan kirib kelayotgan O'zbekistonga tashrif buyurayotgan fuqarolarimizni ushbu xorijiy davlatdan kelayotganingizda o'sha misol uchun Rossiyadan borayotganingizda yoki Turkiyadan o'sha 48 soatlik testni mana shu yerda topshirsangiz bo'ldi aeroportda. O'zbekistonga borib qo'nganingizdan keyin hech qanaqa sizdan test talab qilinmaydi. Faqat shu Rossiyada yoki Turkiyadan uchib borganingizda o'sha Rossiya Turkiyadan topshirgan testingizning PCR testining manfiy natijasi bo'lsa bo'ldi. Bu barcha aeroportlar, vokzallar, avtovokzallar va mashina qatnovi chegaralari barcha joydan kirib kelgan fuqarolar O'zbekistonga ushbu ekspress antigen testini o'sha qaysi davlatdan kirayotgan bo'lsangiz, ushbu davlatdan 48 soatli testni ko'rsatsangiz bo'ldi vatandoshlar. Albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Tezkor yangiliklar, xabarlarni bizning kanalimizdan eshitasiz. Birinchi kommentariya Telegram kanalimiz silkasi bor. Albatta Telegram kanalimiz silkasiga o'tib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kanalimizni kuzatishda davom eting vatandoshlar. Qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin va birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga o'tib barcha savollaringizni qoldirsangiz, biz sizga imkon darajasida 100% javob berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, kanalimizni kuzatishda davom eting.